Kenyasiga qo'l ko'tarayotgan qaynog'alar bor ekan. Ishchisidan battar muomala qiladigan qaynog'alar bor ekan. Agar akasini, ukasini, xotiniga shundan muomala qilayotgan qaynog'a bo'lsa, sal ramkenga chuvol yetdi gul. Faqat bilasizmi, kelin taraf nimaga indamaydi? Mana o'sha kelinni o'rniga siz va men chetda o'tirgan bolalar, singlimizni opamizni o'rniga qo'yib ko'raylik. Pochchamizni ukasi, akasi sansirab so'ksa, qullaqa muomala qilsa. Bitta bizni dadamiz qo'y bolam deydi, pochchang deydi, pochchang ukasi indama deydi. Bo'lsa bardi chunki sop qo'yadi shunaqa qaynog'a. Rost, siz bilan mani singlimizga, opamizga, o'sha pochchamizni ukasi, o'sha uydagi qayna qaynatasi yomon muomala qilsa, zulm qilsa, yaxshi qaramasa yoqmaydimi? Mana singlimiz opamiz kelib, uka yo aka menga palto olib bering desa, ering qani, nima o'lganmi ering deysiz. Olib berasiz iloji yo'q. $200 dollarga.